Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli guruhdoshlar. Men ko'p ta'kidlayman, 1,5 soat oldin ham video qildim. Men bloger emasman. Men o'qimagan bir omma qishloqda tug'ilgan bir oddiygina kambag'al qatlamga mansub ayolman. Hozir nima deydi, hamma o'zini guruvinida, hamma o'zini tabaqasida qatlamga bo'lib qo'yishdi-da. Bizani qatlamga bo'lganlar o'sha rahbarlarning o'zligi. Ana Qo'chqorov chiqib aytdilar, 2020-yilda hech qaysi qatlam qashshoqlikka tushmadi deb. Undan oldin bittalari chiqdilar, 5600 so'm bir kunda topgan odam kambag'al emas deb, qiqisi nima balosiz to'lagan fuqaro demak u nochor emas deyishdi. Men ham fuqaromanda, shu O'zbekistonda tug'ildim. Shukr qilaman. Shu yerda nasib qilsa, inshaalloh nasib qilsin iloyim hammamizga ham. Shu yerda vaqt soati bilan Alloh bergan umrini yashab, hurmat e'tiborda shu 30 metr surib bilan 2 metr joyimizga borish nasib qilsin. Lekin nima deydi, inson sifatida men kambag'al qatlamga mansub insonman. Sababki quruq oylikka ishlayman. Gaz, svet muammo. Svet. Allohga shukr bizada bor. Mayli, past bo'lsa ham svet ham, gaz ham bor. Lekin hozir bitta narsani ko'rib, ishoninglar, vijdonim qiynaldi. Bechora doda abgor ahvoldalar. Uy shuvoqlanmagan ham, pechka yoqib o'tirishibdi. Kecha soat 3:30, svet ham, gaz ham yo'q. Tezak yoqishyapti. Mana shu konstitutsiyaga o'zgartirish kiritildi. Narbayeva Tanzila Kamolovna ikkita yonlarida ikkitasi o'tiribdi, rasmlari. Bu yoqda bir 30 tacha inson qo'l ko'taryapti. Ha, o'sha baraka topkurlar. Haqiqat achchiq bo'ladi, gapirsang hammanglarni ensanglar qotib ketadi. O'sha o'tirgan galstuk taqib, chiroyli bo'yintiroqlarni taqib, kasım shimlarlar kiyib, prichoskalar qilib o'tirganlar. O'sha dodadaqalar menimcha O'zbekistonda kam emas. Biza poytaxtga eng yaqin joy Yangiyo'lda yashaymanda. Bizada endi har tugul gaz, svet bor, o'chmay turadi boshqa. O'chadi-yu, lekin o'tdagilarga nisbatan bizada shukr har holda poytaxtga yaqin bo'lganimiz uchun bo'lsa kerak. O chekka viloyatlarda ko'chani sovug'i qanaqa sovuq, men sovuqda bir kun shu kuni zaxda ishxonada o'tirib, hali o'zimga kela olmayapman. Issig'im chiqib mazam bo'lmayapti. U bechoralar tezak yoqib, daraxt quritib, uni o'tin qilib yoqayotgan bechoralar qandoq kun ko'rsin. Bitta narsa menga juda qilaman, vijdonim qiynaladi-da. Har xil qarorlar, bir nimalar chiqarib, o'zinglarni xuddi ishlayotgandek xalq ko'ziga ko'rsatib, mana bundoq qilamiz, mana bundoq qilamiz, do'rguncha baraka topkurlar. Undan ko'ra, masalan, nechta deputat, senator o'sha yerda o'tiribdi, 20 tadan oshiq rasmda. Undan ko'ra har bitta o'sha bironta viloyatni otaliqqa olib, o'sha yerlarga borib, o'sha yerdagi aholi bilan bir kun yashab ko'rib, o'shalar qanaqa ahvolda ovqat qilyapti, qanaqa ahvolda yashayapti, nima yeb, nima ichyapti, qanaqa tezak qilib tezakni yoqyapti, qayerdan o'tin qilib qanaqa qilib yoqyapti. Shularni o'rgansanglar, maqsadga muvofiq bo'larmidi? Azgina tanasi boshqa dard sezmas degan maqol borda, tanasi boshqa odam poytaxtda o'tirib olib, prezident aytganlaridek poytaxtda o'tirib olib, qonun chiqarib, qo'l qo'yib berib o'tiravergan bilanchi hayot o'zgarmayapti. Kirib ketyapmiz, pastga qarab ketyapmiz, tepaga chiqayotganimiz yo'q. Balki sizlar tepaga chiqayotgandirsizlar. Vallohi alam, men bilmayman u narsani ko'zim ko'rmagandan keyin. Lekin men bu yerda menga o'xshayotgan kambag'al xalq pastga qarab ketyapmiz. Endi yosh bo'layotganimiz yo'q. Ertaga biz qiynalib yashayapmiz, mayli, ota-onalar qiynalyapti. Nimaga ertaga farzandim odam bo'lsin, sal bunday
hayotni ko'rsin deb ota-ona bechara kunda qolib, ko'chada mehnat qilib, o'sha uyda sovqatmasin deb kunduzi o'tin yig'ib kelib, ona becharalar tappi qilib, tezak qilib, bolalarim shamollamasin deb. Nega vijdoninglar qiynalmaydi? Chiroyli taqir-tuqir tuflilarni kiyib olasizlar. O'qiganman. Mani otam rahmalik постоянно shu gap aytardilar-da, o'qigin bolam, o'qigan duktuklar ham bo'ladi. Undan ko'ra o'qigan, hayotda ko'rgin, tajribada bo'ladi hamma narsa, praktikada bo'ladi hamma narsa derdilar. U o'qib, ana yerda kresloga o'tiravergan bilan nima foyda bo'lyapti xalqqa? Men mana shu narsaga kuyib ketaman. Xalqqa nima foyda bo'lyapti? Hozir aytaman, doda bir yuzga borib qo'ygan bo'lsalar kerak, shu olmagan uy, pechkani qo'yib qo'yishgan, tarakan pechka deydi-ku, shunaqa tarakan pechkani qo'yganda, o'tin tog'orada o'sha pechkani yoniga tezak qilib qo'yishgan. Nima deydi, tappa deydimi? O'shanaqa qilib qo'yishgan. O'shani kechasi 3:30 da yoqib Facebookda ko'rdim hozir. Yoqib o'sha bilan kun ko'rishyapti ekan. Adam yoshlari, dodammi deyaptilar, otamni yoshlari katta. Kasal bo'lib qolmasinlar deyman. Bittasi post qo'yyapti, o'sha vazir, energetika vazirligiga borsam, uy joyini aytsanglar, otam, onam, bola chaqam bilan borib, shu yerda qishlab kelsam deb. Yoqqa borish kerak emas-da. Shu yerda o'tirib, galstuklarni taqib olib, kresloda o'tiravergancha o'sha deputat, senatorlar, deputatlarni emushki biz o'zimiz saylagan ekanmiz. Biz saylagan deputatlar qani ayiq uyquga kirganda uyquga kirib ketishganmi? Birontasi, mana televizor o'lguri ko'rsangiz, hayotimiz go'zal, jannatda yashayapmiz. Eshigimni ochib real hayotga chiqqancha nima bo'lib ketyapti? Tushinglar, amal pog'onanglardan bir qadam pastga tushimda viloyatlarga borib, hech bo'lmasa bitta viloyatni, bitta kichkina tumanini otaliqqa olib, qani nima bo'lyapti ekan bu yerda? O'rganaychi, nimaga bular bunchalik yomon ko'ryapti? Nimaga bular hammasi shunchalik ko'tarilyapti? Deyishi o'rniga o'tirib olib, unga o'zgartirish kirdik, mana bu vaziri ishdan oldik, mana bu vaziri ichu, xalqqa nima foyda bo'lyapti? Butun vazirlarni almashtirib tashlaganda xalqqa nima foyda keltiryapti o'sha vazirlar yo deputat, senatorlar? Nima, menimcha misqolcha foyda keltiryaptimi? Yo'q, karantinda ham, o'sha Sardobada suv toshganda ham, nima bo'lganda ham mana xalq o'zi xalq ichidan chiqqan saxovat peshalar chiqishyapti, yordam ham qilishyapti, boshqa ham qilyapti. Qani bitta deputat yoki bironta vazir yo bironta senator tushib bironta kambag'alni uyiga borgani? Men hayron qolaman. Hammamiz prezident deyapmiz, lekin bitta prezident o'zi manikiga kelsinmi, qo'shnimga kelsinmi, ammamga borsinmi, xolamga borsinmi? O'sha prezident, meni aqlim yetgani, prezident tashqi ishlar bo'yicha shug'ullanadi. Qo'shni davlatlar bilan manaqa narsa. Bosh vazir ichki siyosatni olib borish kerak, qarash kerak, xalq nima bo'lyapti, nima qo'yyapti deb. O'shaning uchun bosh vazir deyilgan. Bizda nima bo'lyapti? Bu vazir ketdi, anunisi keldi, bunisi ketdi, bunisi ketdi. Nima o'zgaryapti? Xalqqa qaysi bir bitta vazir, ming marta iltimos qilamanda, bironta vazir bo'ldimi? Mana shu poytaxtdan eng yaqini mana shu Yangiyo'l bo'ladi. Je borsani Chinoz. Toshkent viloyati eng yaqini demoqchiman. Shu viloyatlarni bironta bir chekka joyiga borimda o'rganinglar-chi. Oldingi zamonda podsholar eski chorig'i kiyib, bozorlarga kirib, xalqning gapini eshitib, o'shanga qarab nalog qilishgan, soliq to'lashni joriy qilishgan, ko'payib ketgan bo'lsa, xalq norozi bo'lsa, kamaytirishgan. Bizanikilar mayli, bitta inson. Bir paytlar eshitadim, bosh vazir bo'lganda prezidentimiz Jiguli mashinaga o'tirib, eski kiyimni kiyib borarkan, anaqalarga kirarkan, ko'rarkan o'zi deb aytishardi. Xo'p, endi hozir vaqti yo'qdir. O'sha bosh vazir bor-ku hozir, prezident o'zini o'rniga qo'yib ketgan bosh vazir. Nechta vazirlar bor, nechta deputat, senatorlar bor. Eski kiyimni kiymanglar, unda xalq ichiga tushinglar, ko'ringlar nima yeyapti. Nima kiyyapti, nima qilyapti, hayoti qanaqa bo'lyapti, hech bo'lmasa bir kunda 5 ta oilaga, 5 ta xonadonga kirib chiqinglar. Men ishlaganda ana mahallalarga chiqardik-da. Nima deydi? Ro'yxatga olishga fuqarolarni hokimiyatlik tarafdan viloyat hokimi tasdiqlagan, o'zimiz hokimlar tasdiqlagan reja bo'yicha chiqilardi mahallalarga-da. Shunaqa holat ham bo'lgan. Borib bitta mahallaga Xalqabad degan joyda borib kirib xonadonlarga nima muammoyingiz bor, polis
xonadoningizni, oshxonangizni poli linoleummi, kafelmi, yo sipiradiganmi, artiladiganmi deb so'rab yurganmiz. Punktlari bor, bitta blanka bo'lsa, anketa punktlari bor, yurganmiz. O'sha paytda bitta doda hech esimdan chiqmaydi. Kuchiklarini qo'yib yuborganlar, hassalarini ko'tarib chiqib shunaqa quvlaganlar bizani. Shunaqa g'alati bo'lib ketganman. Dardimni eshitvasan, 88 sen kelyapsanlar. Qani bironting yordam qilyapsanlarmi? Tushuntiryapman, doda, bizani qo'limizdan yordam kelish qilmaydi. Biz ham xuddi sizga o'xshagan oddiy qora xalq biz. Bizga yuklatildi shu vazifa. Bizni bilib ko'rib, mana men bilan yozib olib borib bersak, keyin rahbariyat uni ko'radida, kimga qanaqa yordam kerak bo'lsa beradi desak, hassalari bilan quvlaganlar. Meni qo'limdan yordam kelmaydi, o'zim muhtojman. Qanaqadir so'z bilan dalda berarman, voy siqilmay yaxshi bo'lib ketarsiz, u deyman, lekin moddiy shirin so'zga hozir bizni xalq muhtoj bo'lmay qoldik. Shirin so'z bilan qornimizni to'yg'iza olmayapmiz, yo yolg'on va'da bilan qornimizni to'yg'iza olmayapmiz. Bizga amalda hech bo'lmasa ikkita non olib kelib bersa, o'sha bitta bola chaqasi bilan o'tirgan ikkita nonni olsa, o'sha xursand bo'ladi. 2 kun yo 1 kun shu bolalarning qorni to'yadi. Deputatlarga o'zinglar huquq bergansizlar. Men deputat bo'lib, men hech kim saylamayman. Даже chaqiruv qog'ozi kelmagan uyimga saylovda. Men bu kim deputatligini ham bilmayman. Bitta Rasul Kusherbayevni hamma biladi, hamma taniydi. Lekin u odamga ham yetib borish armon. Har bitta xalq bittalab qabul qila olmaydi u ham. Fizически ulgurmaydi hech qanaqasiga. Qolgan deputatlar ayiqqa o'xshab uyquga kirishganmi, yo chillaga o'tirishganmi deputatlar, yo senatorlar chilladami hammasi. Yana qaytaraman, 20 ta deputat, 20 ta senator bo'ladigan bo'lsa, bunda tushinglarda bir kuninglarni ajratinglar, davlat sizlarga davlat hisobi degani bu soliq to'lovchi fuqaro soliq to'lab, jarima to'lab o'sha davlat budjetini to'ldiryapti. Demak, bizdagi xalqqa, oddiy kambag'al xalqqa hisobiga sizlar oylayapsizlar. Davlat degani biz xalqdan tashkil topgan jamiyat davlatda, o'sha davlat sizlarning tengiligiga bizga berilmagan mashina. Bizga o'sha 1.112.42 ming oladigan oyligimizni ham ko'p ko'rishdi. Mayli, shunga ham shukr qildik. Allohga shukr, mayli. Raslan teyiliga shu davlat mashinalar berib qo'yapti. Tekinga benzin quyib beradi. Gazda ham yurmaysizlar odamlarga o'xshab, anita sutkalab non tishlab chiqib ketib gaz zapravkada turmaysizlar. Teyilaga mashina, teyilada tekin benzin quyilgan. Shunga yarasha o'shani oqlaylar. Bizani bitta anonimiz xronometrajim bir balo qilaman do'rardi. Agar bunda olib qarasa, mantiqan olib qarasa, sizlarni xronometraj qilsa, 1 kunlik oyliginglar degur, 1 kunligini oqlab bera olmasanglar kerak. 1 kunligini kabinetda o'tirib kompyuter teydi. Men alam qiladi, bir paytda karantin bo'lib qoldi o'tgan yili. Bormagan eshikkim qolmaganda, har bitta senatori ham qolmagan, har bitta yuqori turish tashkiloti, har bitta instansiyaga borganman. Loqal kirib gapingizni gapirsangiz, xuddi sen itmisan, eshikmisan, mensimagandek qilib, naqilib osmonlarga qarab o'tirishani. Bitta prezident qabulxonasi Jamalov Baxtiyor aka degan bo'lardilar. Mana shu Narbayeva Tanzila Kamallarga kirganmiz, eshiklarni tagida olib borib tiqib qo'yishgan. Bu bosh nimalarni ko'rmadida, kuyib ketar ekansan-da, keyin gapirar ekansan. Men yana qaytarib aytaman, men bloger emasman. Men gruppa ochish niyatim yo'q. Yo bir o'zim orqamdan kim men betim yonib ketgandan keyin majbur bo'laman. Nimaga? Yana qaytaraman, tanasi boshqa dard bilmas. Meni ichimdagi dardimni kerak bo'lsa, Alloh bilan o'zimdan boshqa hech kim bilmaydi. Men bu gapirganim bilan bu meni ichimdagi o'zimning dardim emas, bu xalqning dardi deb o'ylayman. Hozir ko'rib ishoninglar, yozibman, imkon qilsanglar, ochig'i yo'lkiraga pulimni qila olmayman, bitta mashinaga o'tirib olib keling. Dodangizni mana shu yerda uyimda mana ijara bo'lsa ham mayli, issiqqina mana shu yerda o'tirsinlar, qishlab olinglar. Qo'limdan kelgani shu. Nega o'sha deputatlar, senatorlar chiqmaysizlar? Menimcha o'sha viloyatda, o'sha tumanida ham deputat saylangan. Chiqib bunda o'sha tuman hokimga chiqib, Mamutda mamnaqa ahvol, mayli gurullatib gazni bermasangiz ham, hech bo'lmasa ertalab choy qo'ysa, obedda qaynaydigan gaz bersak, bir narsa xalq qishdan chiqib olsin, deyishga nima duxuylar yetmaydimi yo? Yana odamga alam qiladi, gapirsang yomonsan. Gapirsang u nimalar deb tashashadi. Nima qilsin xalq? Nima qilsin?
tushinglar iltimos, senatorlar, deputat janoblari, senator janoblari, vazir valomatlar, sal bundoq pastga tushinglar, bundoq past qatlamga, ana Qo'chqorov aytgan qashshoqlikka tushmagan qatlamni orasiga kiringlar, ozgina ko'ringlar bu yerda nima bo'layotganini. Bizani prezident oldiga kira olmaymiz. Prezident yoqda tursin, sizlarni yoningizga kira olmaymiz. Borib birontasi vaziri yo birontani uni qabuliga kirish uchun o'lim bilan olishasan. Ana bitta o'zimni tizimim sog'liqni saqlash vazirining qabuliga kirmoqdigur, oyoqlarim chirib ketdi. Kira olmadim. Shundoq ekan nima qilsin xalq? Sizlar kiringlar bundoq. Valomat sizlar. Sizlarni boshingizda tashvishinglar ko'pda, o'sha ishlarganinglardan O'zbekiston yuqorilab ketyapmiz. Voy xalq quturib ketyapti, qashshoqlikka tushmasdan hammasi boyib ketdi. Quturib ketgan xalq. Bosarchilarini bilmay qolyapti. Sizlarga ish ko'paytirib yuboryapti xalq. Nimani qoyillatyapsizlar? Konstitutsiyaga o'zgartirish kiritdik. Konstitutsiyaga o'zgartirish kirgizguncha baraka topkurlar bunda xalq ichiga kirib, qo'linglardan kelsa olgan millionlab oyliginglarni 1 millioniga 10 ta buxankani ko'tarib o'sha xalq ichiga kirib berib kelinglar, o'sha xalq xursand bo'ladi shundan. Dunyolarga maqtab tashlaydi bizni bechora soddalar. Qilmaysizlar. Lekin millionlab shu xalqi budjetidan, davlat budjetidan oylik olib, tekinga mashina, oynalari zatemnyonli allambalo. Ya'ni o'zimizni ana GMdan chiqqan mashina emas. Sizlarga mumkin emas unaqa mashinalarda yurish. Sizlar valomat ana qoraytirilgan allambalo chetda mashinalarda yurasizlar. Kambag'alga bo'laveradi. Oddiy xalq nima bo'lyapti? Hech kim ishi yo'q. Chuylarga kirib chiqayotgani ham yo'q. Bitta dardimiz yetadigan mana shu internet bo'lib qoldi. Endi ana bitta ikkita valomatlar chiqibdi, shu yerdan ham bloklab qo'yadigan. Bloklab tashlaylar. O'lib ketsin. Hayotimizni ham bloklab tashlaylar, qo'linglardan keladi. Killerlarni yollanglar, pulinglar bor, qo'linglardan ottirib tashlaylar, o'lsin shu xalq, qirilib ketsin, keyin maza qilib yashaysizlar. Tashsiz maza qilasizlar keyin. Men prezidentga murojaat qilmoqchi edim, lekin prezidentimiz otpuskada ekanlar. Ularni tinch qo'yaylik, mayli dam olsinlar. Bu yoqdagi o'tirgan vazir janoblari, deputatlar, senatorlar sal bundoq amaliylardan tushib qolmaysizlar, yo obro'yinglar to'kilib qolmaydi, yo ustinglarga chang yuqib qolmaydi, qoqsa ketadi changam. Pastga tushinglar bundoq xalq ichiga. Hech bo'lmasa mana shu qishdan chiqmaguncha gaz bilan svet o'lgurib berib turinglar, yog'iga yer ko'karsa xalq yana g'imirlab o'zini o'zi eplab ketadi. Aytadi-yu, yer ko'kardimi o'lmaysan deb. Yer ko'karguncha ozgina qo'llab yuboringlar shu bechora xalqqa. Qashshoq bo'lmadik, gadoydan 5 battar bo'lib ketdik. Lekin ozgina qo'llanglar, sizlarning qo'linglardan keladi.